Imom Azam aytgan ekanlar, pulni men yomon ko'raman degan odam yo jinni, yo yolg'onchi degan ekanlar. Bu dunyoda pulingiz bo'lmasa, 100 ta do'stingizdan bittasi yoningizda turadi, 99 tasi yuz o'giradi. Gapingiz ham birovga yoqmaydi. Ilmingiz bormi? Obro'yingiz bormi? Pulingiz yo'q, e'tiboringiz yo'q bo'ladi. Odamzodni juda yuzini shuvut qilib qo'yadi pulsizlik, molsizlik. Birdan yaxshi pul topib turgan odamdan birdan ketib qolsa, ba'zilar aytadi: "E, pul, u bu." Xo'p, san o'zing bir pulsiz odamni e'tiborga qanday olasan, u puldorni qanday e'tiborga olasan? Ko'p gapiraverma. Masalan, bir boyvachcha odamga qanaqa muomalada bo'lasan, u pul so'rab kelgan odamga qanaqa muomala bo'lasan? Hamma donolikka o'tadi. Undoq, bundoq, pul kerak emas, pul. Imom Azam aytgan ekanlar, pulni men yomon ko'raman degan odam yo jinni, yo yolg'onchi degan ekanlar. Bu hayotda hammani ishini yurg'izdiradigan.